Assalomu alaykum, hurmatli tinglovchilar. Siz bilan molekulyar fizika fanidan masalalar yechishni davom ettiramiz. O'rganadigan masalalarimiz molekulalarning o'rtacha erkin yugurish yo'li mavzusini o'z ichiga oladi. Molekulalarning o'rtacha erkin yugurish yo'li asosan gazlarda ko'chish hodisalarida juda ko'p o'rganiladi va vakuum texnikasining asosiy parametrlaridan biri hisoblanadi. Siz bilan ko'riladigan masalalarda aynan vakuum texnikasiga doir ikkita amaliy masalani yechimini o'rganib chiqamiz. Vakuum deganda biz ko'pincha havosiz muhit tushunamiz, lekin texnikada aynan biror bir idish ichida vakuum sharoitini hosil qiladigan bo'lsangiz, biz 100% idish ichidan havo molekulalarini yoki gaz molekulalarini chiqarib yubora olmaymiz. Shuning uchun vakuum hosil qilish sohasida vakuumni hosil qilayotganda albatta molekulalarning o'rtacha erkin yugurish yo'liga e'tibor beriladi. Molekulalarning o'rtacha erkin yugurish yo'li deb ikkita ketma-ket to'qnashuv orasidagi masofaga aynan molekulalarning o'rtacha erkin yugurish yo'li deb aytiladi. Endi biz vakuum hosil qilishimiz uchun idishda agar molekulalarning o'rtacha erkin yugurish yo'li idishning o'lchamiga teng bo'lsa, bunda aynan bu sohada, bu idishda vakuum hosil bo'ldi deb gapirishimiz mumkin. Vakuum hosil qilishda vakuumning sifati turlicha baholanadi. Ya'ni yuqori sifatli vakuum, o'rta sifatli vakuum hamda past sifatli vakuumlar. Yuqori vakuum, past vakuum va o'rta vakuumlar deb gapiriladi. Aynan mana shu vakuumga baho berish holati molekulalarning o'rtacha erkin yugurish yo'li bilan baholanadi. Yuqori vakuum hosil qilishda yoki o'rta vakuum hosil qilishda yoki past vakuum hosil qilishda nima nazarda tutiladi? Aynan molekulalarning o'rtacha erkin yugurish yo'li idish o'lchamidan katta bo'lsa, bunday idishda vakuum holati past vakuum hisoblanadi. Agar molekulalarning o'rtacha erkin yugurish yo'li idishning o'lchamiga teng bo'lsa, bunday vakuumni biz o'rta vakuum deb nomlaymiz. Agar molekulalarning o'rtacha erkin yugurish yo'li idishning o'lchamidan ko'p marta katta bo'ladigan bo'lsa, biz yuqori sifatli vakuum hosil bo'ldi deb aytamiz. Endi aynan masalalarimiz shu mavzuga tegishli bo'lganligi uchun bularni tahlil qilib chiqamiz, masala yechishga o'tamiz. Birinchi masalamizning sharti quyidagicha: Duvar idishi devorlari orasidagi masofa 8 mm'ga teng bo'lib, bu devorlar orasida 290 Kelvin harorat qaror topgan. Qanday chegaraviy bosimdan boshlab duvar idishi devorlari orasida vakuum hosil bo'lganligi to'g'risida gapirish mumkin? Havo molekulalarining effektiv diametri 0,127 nanometrga teng. Xuddi shunday masalaning sharti rus tilida ham ko'rsatilgan. Ikkala tildagi shartni daftarga yozib tahlil qilasiz. Endi masala shartida duvar idishi ko'rsatilgan. Duvar idishida hosil bo'ladigan vakuumni biz tekshirishimiz kerak bo'ladi. Ya'ni devorlari orasidagi vakuum hosil bo'lganligi to'g'risida qachon gapirilish mumkinligini biz aniqlik kiritishimiz kerak bo'ladi. Masala shartiga ko'ra masalaning berilgan ma'lum kattaliklarini yoza olamiz. Ma'lum kattaliklar biz uchun duvar idishining devorlari orasidagi masofa 8 mm. Bu kattalikni C sistemasidagi birligiga o'tkazamiz. Temperatura ko'rsatilgan. Aynan idish devorlari orasidagi havoning temperaturasi 290 Kelvin va havo molekulalarining effektiv diametri va qo'shimcha sifatida biz Boltzmann doimisini kiritamiz. Biz aniqlashimiz kerak, aynan devorlar orasidagi havoning
chegaraviy bosimini, ya'ni duyar idishi devorlari orasida vakuum hosil bo'lganligi to'g'risidagi ma'lumotni biz aynan mana shu ikkita devor orasidagi havo molekulalarining idish devoriga beradigan bosimi orqali aniqlashimiz mumkin. Bu chegaraviy bosim hisoblanadi. İdish, duyar idishi duyar degan olim tomonidan kashf qilingan va shu olimni sharafiga qo'yilgan. Hozirgi kunda bu idishda aynan suyultirilgan gazlar yoki temperaturasini o'zgarmasdan saqlab turuvchi moddalarni bu idishda saqlash maqsadida aynan bu idishdan foydalaniladi. Duyar idishining chizmasi mana bu yerda ko'rsatilgan. Asosiy qismlari yopqich, ikkita ichki va tashqi metal qoplamadan tashkil topgan. Bu qoplamalar asosan nikeldan qilinadi, kumushdan qilinadi. Kumushning issiqlik o'tkazuvchanligi juda past bo'lganligi uchun kumushdan asosan tayyorlanadi. Ikkita qoplama orasida vakuum bor va ichkarida bizda kolba joylashtiriladi. Mana shu kolbada biz temperaturasi bir xil saqlanadigan moddani, suyuqlik yoki gazni shu sohaga joylashtirib saqlashimiz kerak bo'ladi. Endi biz aynan mana shu ikkita devor orasida vakuum hosil qilishimiz kerak. Vakuum sohasida issiqlik o'tkazuvchanlik juda past bo'ladi. Bu vakuum hosil qilish uchun aynan shu ikkita qoplama orasidagi havoni surib tashlash orqali amalga oshirishimiz mumkin. Unda aynan havo surib tashlangandan keyin ma'lum bir darajadagi qismi qolsa, albatta bu qismi idish devorlariga bosim ko'rsatadi. Mana shu bosimni aniqlash orqali biz aynan bu vakuumni qanday holatda ekanligini aniqlashimiz mumkin. Masalan, yechishga o'tamiz. Uning uchun yuqorida aytdik, duyar idishi devorlari orasidagi havoning bosimi molekulalarning o'rtacha erkin yugurish yo'li formulasidan aniqlanadi. Molekulalarning o'rtacha erkin yugurish yo'lini biz mana bunday formula orqali aniqlaymiz. Lambda bu yerda o'rtacha erkin yugurish yo'li bu teng bo'ladi 1 taqsim ildiz ostida 2 pi d kvadrat n. Bu yerda n molekulalarning konsentratsiyasi, ya'ni hajm birligidagi molekulalarning soni. Aynan bu mana bu vakuumda, ya'ni ikkita devor orasidagi havo molekulalarining o'rtacha erkin yugurish yo'lini hisoblash uchun yozildi. Endi konsentratsiyani aynan bu sohada aniqlash uchun Dalton formulasini yozamizdi. Bu yerdan konsentratsiyani topib, mana bu ifodadagi konsentratsiyaga qo'ysak, formula mana bunday ko'rinishga keladi. Endi biz qachon devorlar orasida vakuum hosil bo'lishi to'g'risida gapirishimiz mumkin? Devorlar orasida vakuum hosil bo'lishi uchun molekula devorlar orasidagi fazoda joylashgan molekulada harakatlanayotgan molekula bilan to'qnashmasligi kerak. Ya'ni molekula vakuum hosil bo'lishi uchun idishning tashqi devoriga bilan urilgandan keyin ichki devorigacha bo'lgan masofada hech qanday molekula bilan to'qnashmasdan faqatgina ikkita devor bilan to'qnashish yuz beradigan bo'lsa, o'sha nuqtadan boshlab biz vakuum hosil bo'ldi deymiz. Va bundan biz agar molekulaning o'rtacha erkin yugurish yo'lini idishning o'lchamiga teng deb oladigan bo'lsak va mana bu o'rtacha erkin yugurish yo'lining formulasidan bosimni aniqlab u yerda o'rtacha erkin yugurish yo'lining o'rniga idishning o'lchamini qo'ysak, aynan biz mana shu sohada ikkita devor orasidagi vakuum deb aytayotgan sohamizdagi bosimni aniqlashimiz mumkin. Bunda bu bosimni hisoblashimiz uchun masalaning shartiga ko'rsatilgan ma'lum kattaliklarni o'rniga qo'yib hisoblab chiqamiz. Barcha ma'lum kattaliklar mavjud bu yerda.
K temperatura, K Boltzmann doimisi, T harorat, D effektiv diametr, L bu idishining o'lchami. Son qiymatlarni qo'yib hisoblaganimizdan keyin biz uchun chegaraviy bosim 1,5 Pascal. Ya'ni vakuum deb aytayotgan sohamizda hali molekulalar bor va bu molekulalar idishning devoriga 1,5 Pascal bosim hosil qiladi. Va mana shu bosimdan boshlab biz aynan duvar idishining devorlari orasida bu vakuum sohasi hosil bo'ldi deb gapirishimiz mumkin. Agar biz yuqori sifatli vakuum hosil qiladigan bo'lsak, yuqori sifatli vakuum sohasida mavjud bo'lgan molekulalar idish devoriga hosil qiladigan bosimi chegaraviy bosimdan kichik bo'lishi kerak. Bosim qancha kichik bo'ladigan bo'lsa, shuncha yuqori sifatli vakuum hosil bo'lganligi to'g'risida gapirish mumkin. Endi biz asosan vakuum hosil qilganda bu sohada issiqlik o'tkazuvchanlik koeffitsenti kamayib borishini ko'rishimiz mumkin. Keling, shu narsani tahlil qilaylik. Gazlarda issiqlik o'tkazuvchanlik koeffitsenti Fourier qonuniga asosan mana bunday ifoda bilan aniqlanadi. Ya'ni bu yerda gammamiz issiqlik o'tkazuvchanlik koeffitsenti CV o'zgarmas hajmdagi issiqlik sig'imi, molar massa, zichlik, o'rtacha arifmetik tezlik va o'rtacha erkin yugurish yo'li. Issiqlik o'tkazuvchanlik qancha kichik bo'lsa, mana bu idish ichidagi suyuqlik yoki gazni yoki moddani temperaturasini shuncha turg'un holatda ushlab tura olishimiz mumkin. Temperatura o'zgarmasligi mumkin. Ya'ni tashqaridan issiqlik o'tmasa, biz o'zgarmas temperaturada saqlab ola olamiz. Uning uchun agar biz molekulalarning o'rtacha erkin yugurish yo'li idishning o'lchamiga teng bo'lmagan holat uchun qaraydigan bo'lsak, aynan issiqlik o'tkazuvchanlik koeffitsenti bosimga bog'liq bo'lmay qoladi. Lekin agar o'rtacha erkin yugurish yo'li aynan devorlar orasidagi masofaga, ya'ni vakuumning o'lchamiga teng bo'lgan momentdan boshlab bizda issiqlik o'tkazuvchanlik koeffitsenti bosimga bog'liq bo'ladi. Mana bu formulaga bu narsani ko'rib turibsiz. Ifodalarni shakl almashtirib, o'rniga formulalarni qo'yib soddalashtirgandan keyin issiqlik o'tkazuvchanlik koeffitsentiga e'tibor bersangiz, bosimga bog'liq bo'ldi. Bu degani, agar vakuum sohasidagi bosimni qancha kamaytirsak, issiqlik o'tkazuvchanlik koeffitsenti shuncha kichrayib boraveradi. Demak, biz qancha yuqori vakuum hosil qiladigan bo'lsak, issiqlik o'tkazuvchanlik koeffitsenti mana bu formulaga asosan shuncha kichik bo'ladi. Biz tashqaridan issiqlikni ichkariga uzata olmaymiz. Ya'ni bu yerda adiabatik holat, adiabatik qobiq hosil bo'ldi deyishimiz mumkin. Masala yechildi. Endi ikkinchi masalaga o'tamiz. Ikkinchi masalamizda rentgen trubkasida vakuum. Masalaning sharti quyidagicha. 290 Kelvin haroratdagi ionlangan gaz rentgen trubkasida 130 mikropaskal bosim hosil qiladi. Agar trubkaning xarakterli o'lchami 50 mm'ga teng bo'lsa, rentgen trubkasida yuqori vakuum hosil bo'lganligi to'g'risida gapirish mumkinmi? Havo molekulalarining effektiv diametri 0,27 nanometrga teng. Masalaning sharti rus tilida ham ko'rsatildi. Ikkala tilda ko'rsatilgan shartni daftarga yozib olamiz. Endi masalaning shartiga e'tibor bersangiz, aytayaptiki, ionlangan gaz rentgen trubkasida 290 Kelvin bosimda va 130 mikropaskal bosim hosil qiladi. Katod va anod orasidagi masofa 50 mm. Aynan bu trubkada yuqori vakuum hosil bo'lganligi to'g'risida gapirish mumkinmi deb gapiribdi. Uni qanday aniqlaymiz? Masalaning shartida berilgan ma'lum kattaliklarni birinchi yozib olamiz.
İonlangan gazlarının temperaturası ko'rsatilgan. Uning bosimi ko'rsatilgan trubkada hosil bo'ladigan bosimni katod va anod orasidagi masofa hamda havo molekulalarining effektiv diametri. Barcha kattaliklarni birliklarini C sistemasiga o'tkazamiz, birliklar sistemasiga. Undan keyin o'zimizga muammoni yechishimiz uchun tasavvur qilamiz. Nimani aniqlasak, aynan rentgen trubkasida yuqori vakuum hosil bo'lganligi to'g'risida ma'lumot olamiz. Bu ma'lumotni biz aynan rentgen trubkasi ichidagi molekulalarning o'rtacha erkin yugurish yo'lini katod va anod orasidagi masofaga bo'lib, rentgen trubkasida vakuum hosil bo'lganligi to'g'risida ma'lumot olishimiz mumkin. Ya'ni qanday sifatli vakuum? Yuqori, o'rta yoki past sifatli vakuum hosil bo'lganligi to'g'risida gapirishimiz mumkin. Rentgen trubkasini shartli belgisi mana bunday ko'rinishda bo'ladi. Biz asosan rentgen nurlarini optika hamda atom yadrosi fanida o'rganamiz. Buni keyinroq ham batafsil rentgen trubkasida jarayon qanday yuz berishini ko'rib chiqamiz, lekin bu yerda molekulyar mexanika, molekulyar fizika nuqtai nazaridan masalani yechishimizga to'g'ri keladi. Rentgen trubkasida anod joylashtirilgan bo'ladi. Anod volframdan qilingan. Elektronlar dastasi katoddan anodga qarab yuguradi va to'qnashganda anod sirtidan nurlar atrof muhitga tarqaladi. Mana shu nur rentgen nuri hisoblanadi. Endi biz elektronlar dastasini katoddan anodga yetib borishini ta'minlashimiz uchun aynan mana bu kvarts trubkani ichiga vakuum hosil qilishimiz kerak. Ya'ni elektronlar katoddan anodga qarab yugurayotganda fazoda joylashgan, harakatlanayotgan boshqa havo molekulalari bilan to'qnashmasligi kerak bo'ladi. Shunda bu yerdagi vakuum sifatini tekshirishimiz uchun yana havo molekulalarining o'rtacha erkin yugurish yo'li formulasiga asosan aniqlaymiz. Agar o'rtacha erkin yugurish yo'li katod va anod orasidagi masofadan ko'p marta katta bo'ladigan bo'lsa, yuqori sifatli vakuum hosil bo'lganligi to'g'risida gapirish mumkin. Taqriban teng bo'ladigan bo'lsa, o'rta sifatli vakuum. Agar molekulalarning o'rtacha erkin yugurish yo'li katod bilan anod orasidagi masofadan kichik bo'lsa, unda past sifatli vakuum to'g'risida gapirish mumkin. Keling, biz mana shu qoidaga asosan molekulalarning o'rtacha erkin yugurish yo'lini aniqlaymiz. Formulaga asosan hisoblaydigan bo'lsak, konsentratsiyani o'rniga Dalton formulasiga asosan konsentratsiyani topib qo'yamiz. Molekulalarning o'rtacha erkin yugurish yo'li formulasi mana bunday ko'rinishga kelgandan keyin masala shartiga ko'rsatilgan ma'lum kattaliklarni K, T, D hamda P kattaliklarni o'rniga son qiymatlarni qo'yib chiqamiz. Hisoblab chiqqanimizda bu trubkada molekulalarning o'rtacha erkin yugurish yo'li 95 metrga teng. Bu juda katta masofa hisoblanadi. Ahvol bo'lki, bizda katod va anod orasidagi masofa 50 mm, 5 santimetrga teng. Agar molekulalarning o'rtacha erkin yugurish yo'lini biz katod va anod orasidagi masofaga bo'lsak, ya'ni xarakterli o'lchamga 1900 ga teng bo'lyapti. Bu degani molekulalarning o'rtacha erkin yugurish yo'li aynan xarakterli o'lchamdan ko'p marta katta. Bunda biz aynan vakuumni sifatiga baho beradigan bo'lsak, rentgen trubkasida yuqori sifatli vakuum hosil bo'ldi deb gapirishimiz mumkin. Ana, hurmatli tinglovchilar, ikkala masalamiz ham yechildi. Biz tahlil qildik masalalarni. Endi xuddi shunday masalalarni adabiyotlardan topib, masalalarni yechishga harakat qilasiz. Mavzuni oxirida siz uchun masalaning shartida qatnashgan fizik terminlar va so'zlarning
rus hamda ingliz tilidagi tarjimalarini ko'rsatdimmi? Lug'at daftaringizga bularni yozib olib, albatta o'rganasiz degan umiddaman. Xayr, salomat bo'ling.